Mana bu pul beryaptimi sizga? Bo'ldi. Yangi pulni yangi insiya qiling. Yangi pulni yangi insiya qiling. Mabodo buni yo'q bo'lib kelsa ikkalasi qoladi. Ikkalasi yo'q bo'lib kelsa uchinchisi qoladi, tushunyapsizmi? O'shaning uchun diversifikatsiya deb mana keyingi qoida nima ekan? Diversifikatsiya qilmaslik. Mana shu eng ko'chib o'tish eng katta xato. Ko'ryapsizmi? Mana shu xatoliklar. I sabrsizlik. Ya'ni hali bir normal foydaga chiqmadi kompaniya. Darrov pulingizni nima qilasiz? Berga tushib oladi. Bir oy, 2 oy, 3 oy, 1 yil kutdingizda qarasangizki hali ham natija bo'lmayapti. Lekin agar 5 yil, 10 yil kutganingizda u pul sizga katta pul bo'lishi mumkin edi. Siz nima qildingiz? Sabrsizlik qilib pulingizni vaqtidan, muddatdan oldin olib kelajakdagi katta pul bo'lishi mumkin narsalarni. Endi ma'lum bo'ladi. 1 1 11 1 plus 1 11 bo'ladi. U nima degani? Bitta ot agar bitta ot o'zi bir tonna yukni tashiydigan bo'lsa, ikkita ot nechta tonna yuk tashiydi? Bitta ot bir tonna yuk tashiydigan bo'lsa, ikkita ot nechta tonna yuk tashiydi? 11 tonna. 2 tonna emas uje. Qancha? 11 tonna yuk tashiydi. O'shaning uchun 1 plus 1 11 degani bu har doim partnyor bilan ishlash vigni sizni 10 barobar nima qiladi? Kuchaytiradi degani. Tushunyapsizmi?